Mana bizda qor yog'yapti, Muhammad Rizo, qor. Mana qara. Ertaman yog'uvdi, yana yog'ishni boshladi. Bir pasda eritib yuboradi shekilli-ku, bir pasda yog'ib yuboraveradi, bir pasda erib ketaveradi. Qor yog'yapti. Mana bugun 27 yo 27 aprel ekan. Qor yog'yapti, qaranglar. Qor. Ko'rdingmi, o'g'lim? Tinchmisan? Yuribsanmi charchamay? Men yaxshiman, yuribman, tinchman. Nima qilyapsan o'zing? Hamma yoq yaxshimi? Jaydami? Men zo'rman, o'g'lim, yuribman. Ishlayapman mana sovuqlarda ham. Charchashlar yo'q. Mana hamma yerda qor yog'yapti mana. Bo'pti, o'g'lim, hozir telefon qilaman. Sen uxlab qolmasang, interneting ishlab tursa gaplashamiz. Xayr, Muhammad Rizo, gaplashamiz, o'g'lim, xayr. Bo'pti. Uxlab qolmagin, bo'ptimi? Ovqat yeb kutgin. Gaplashamiz, o'g'lim. Bo'ptimi, o'g'lim? Bugun yakshanba ekan. Bir gaplashib olsak, ertaga dushanba, yangi hafta. Mayli, yaxshi dam olgin, o'g'lim. Hali telefon qilaman. O'chirib qo'ymagin mobil internetingni. Bo'pti, xayr.